Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nozima qarasa gap ko'payib, baloga qoladigan. Bir balo qilib onasini tinchlantirib, kun botmay uyiga qaytdi. Nozima xavotir olibmi yoki onasiga bergan va'dasi esiga tushdimi? Har qalay, ota uyiga zirra borib xabar oldi. Borsa onasi yolg'iz uyda ekan. Kelinayasi bolalarini olib uyga ketib qolgan ekan. Ona bola suhbatlashib o'tirishdi, yig'lashdi. Nimaga yig'lashdi? Nozima o'z taqdiridan, onasi o'g'li kelsa nima deb aytishini o'ylab yig'ladi. Nozima akasining xonasiga kirsa, hamma narsa o'g'ri urib ketganday go'yo. Bir oddiygina xona butun boshli oilani yutib yuborganday g'alati qarab turardi. Ketmang desam ham ketibdi-da yangam. Oradan 7-8 oy o'tib, akasi Rossiyadan keldi. Endi ancha-muncha gaplardan xabardor-u, indamagan. Borgach gaplashib olarmiz. Qayoqqa ham ketardi 4 ta bola bilan deb yuravergan. Erkaklar, uydan xotin hech qayerga ketmaydi deb e'tibor qilmang. Bolalarini tashlab qayoqqa boradi xotin deb e'tibor qilmang. Pul olib kelib tursangiz bo'ldi-da, xotin uyda o'tiradi-ku deb e'tibor qilmang. Lekin ehtiyot bo'ling. Unda yurak, xohish istak bor. Ketadi bir kun yo kasal bo'lib, yo umuman boshqa odam bo'lib, jahldor, alamzada, qahr-qattiq bo'lib ketadi. Yoki lash-lushtini yig'ishtirib ketadi. Hamma qarindoshlar akani ko'rgani yig'ilishdi. Shu qatorda Nozima ham shu yerda. Akasi bilan ko'rishdi. Sochlariga qirov tushganday oq oralabdi akasining. Ertasiga aka hech kimga aytmay, xotini va qizlarini ko'rgani otasining mashinasida yo'lga tushdi. Kechga yaqin bir ahvolda uyiga qaytdi. Oralarida nima gap, nima so'z bo'lgan hech kim bilmaydi. Bilganimiz aka o'zgardi. Endi unga hech narsa kerakmas edi. Chunki yanganing bundan 6 oy ilgari boshqaga turmushga chiqib ketganini hammamiz bilardik. Oradan ancha yillar o'tdi. Qorlar yog'ildi, izlar bosildi. Endi Nozimaning tilida davom etamiz. Hammamiz hayot tashvishlarimizda davom etdik. Akam ham boshqa ayolga uylangan. Bir o'g'il, bir qizning otasi bo'lgan. Onam yoniga jiyanimning kattasi kelib ketib yurdi. Akam bilan aloqani uzmadi. Bizning tumanda katta tumanlararo bozor joylashgan. Hamma joydan odam keladi. Kunlardan bir kun o'sha bozorda men ham yurgandim. Kimdir uzoqdan chaqirganday bo'ldi. Nozima, ovoz kelgan tomonga qaradim. Yangam, avval tanimadim. Odam shunchalik o'zgaradimi? Unga, ahvoliga bir rahmim kelsa, bir nafrat bilan, yana Allohning ko'rsatganidan tavba qilib, ko'zda yosh bilan qarab qoldim. Singiljon, yangam boshqa hech nima ayta olmadi. Salom berib ko'rishib, chekka bir joyga, kafega taklif qildim. Bildimki, hasrati, armoni to'la. Yana jiyanlarim hayoti qiziqtirdi. Singiljon, sizni ko'p esladim. Har bir zarbaga duch kelganimda, shu yoshgina ayolchalik aqlim yetmaganiga kuyindim. Yanga, qo'ying kuyinmang. Hayotingizdan gapiring. O'zi o'sha paytlar nima bo'lgan edi? Mayli aytaman. Ko'ksimdagi armon, vijdon azobi meni ado qildi. Akangiz bilan sovuqroq yashay boshlagandan keyin meni shayton yo'ldan urdimi yo hayotni boshqadan boshlashni xohladimmi? O'zim ham bilmay qoldim. Biz ishxonada ayollar bilan shahar aylanishni kelishib oldik. O'sha bizni shaharga olib borgan avtobus haydovchisi bizning tumandan ekan. Gaplashib ketdik. Shu u bilan tanishlarga aylandik. Sovg'a salomu shirin so'zlar aqlimni o'chirib bo'lgandi. Bora-bora bir-birimizsiz tura olmay qoldik. U menga uylanishini, qizlarimni o'z qaramog'iga olishini, qancha yeri-yu uy yetarli ekanligini aytib charchamadi. Unga ishonib akangizning uyidan ketdim. Keyingi uchrashuvlarda u gaplar aytilmaydigan bo'ldi. Mening o'zim gap boshladim. Mana sizni deb ota uyimga qaytib keldim. Endi uylanasizmi? Desam,
U menga: "Ey ahmoq ayol, qaysi erkak yoshgina xotinlar turganda 4 bolasi bor ayolga uylanadi? Sen eringga vafo qilmading, menga qilarmiding?" deb haqoratlab so'kib ketdi. Ortga yo'l yo'q edi. Chunki biz ochiqchasiga yurib ketganimizni ko'plar bilardi. Ota-onam bilmasdi xolos. Bu yoqda ukam, kelinim, bolalarimga kun berishmasdi. Xullas, boshqa bir beva erkakka turmushga chiqishga majbur bo'ldim. Boshida o'g'li, kelini yaxshi kutib olishdi. Qizi ham: "Otamizga yaxshi qarasangiz bo'ldi. Qizlaringiz singillarimiz bo'ladi" degan gaplari bora-bora "Anavi itvachchalaringiz uyga kelishmasin" so'zlariga almashdi. Bu orada 2 qizimni qishloqqa turmushga bergandim. 3-qizim nogironligi uchun onam qarardilar. Kichik qizimgina yonimda edi. Xullas, ona bola xizmatkorlar edik. Yangamga bir nafratim kelib jerkib tashlagim kelsa, bir rahmim kelardi. Yuzlari oftobda qorayib, qo'llari yorilib ketgan, mungli ko'zlari ich-ichiga cho'kib, xuddi qari momolarga o'xshab, mo'ltillab, ilojsiz termular, o'zi ham, kiyimi ham bir ahvolda. Ko'zlaridan yoshmas, qanaqadir alam chiqardi. Yangamga bir piyola choy uzatib, "Keyin nimalar bo'ldi?" deya oldim xolos. Gaplarini eshitib, mening ham tomog'imga bir nima tiqilib qolganday edi. Men qizlarimni turmushga berguncha it azobini chekdim. Uydagi o'gay kelin, o'gay o'g'il kesatishlari, yo'q joydan janjal chiqarishlari, bir nima deb nasihat qilmoqchi bo'lsam, "O'zingiz kimsiz yoki qanaqasiz, bizga aql berasiz" deyishlari jon-jonimdan o'tib ketganidan ertadan kechgacha daladan qaytmasdim. Qizlarimga sepini men ishlab topmasam kim berardi? Shu menga kuch va dalda berardi. Qizlarimni qishloqqa, o'rtamiyona oilalarga uzatdim. Uning uchun bir kuyaman. O'z baxtimni, 6 kunlik shirin hayot evaziga farzandlarim kelajagini o'ylamabman. Ota o'gay, ona 4 farzandi bo'la turib boshqaga erga tekkan. Bunday oiladan, yaxshi joydan kim so'rab kelardi? Bechora qizlarim. Katta kuyov yaxshi, lekin kichik kuyovim uncha yaxshi gapira olmaskan. Buni to'ydan keyin bildik. Chunki qizim bilan 1-2 marta kuyov o'rniga akasi uchrashuvga chiqqan ekan. Kimim bor surishtiradigan? Sovchi chiqqaniga xursand bo'ldik xolos. Shu uydan qizim kelin bo'lib ketsa bo'ldi edi. Men dashnomlar eshitishdan, qizim azoblardan qutular deb o'yladim va uncha surishtirmadim. Qizlarim har zamonda bir kelishadi. Ularni ko'chadan yo choyxonadan kuzatib qo'yaman. Uyga kirsa boshim yana baloga qolardi. Hech kimga qattiq gapira olmayman. Hatto erim bilan ham yaxshi gaplasha olmayman. Ovozimni chiqardim, kaltak boshimda. Boradigan joyim yo'q, chidayman. Shunday azobli kunlarning birida daladan kelsam hamma o'zgargan. Menga yaxshi muomalada. Kelin oldimga choy ovqatlar qo'ydi. "Charchamay keldingizmi?" deb hol ahvol so'radi. Bunday gaplarni umrimda eshitganmanmi yo'qmi, tomon ketay dedi. Shu kundan boshlab men hurmatli ona bo'la boshladim. Uyda o'tiraman, ishlatishmadi. Charchab qolarmishman. Nevaralar etagimda. Bir hafta shunday bo'ldi. Bilsam, xotinlar Rossiyaga bilet olishgan. Men bilmayman. Bolalarini menga tashlab ketishar ekan. Men bilmayman. Men ular uchun bir shunchaki ayta olmayman. Kimman singlim? Yangam gapni u yog'iga o'tolmadi. Bildimki, bundan ham yomonrog'i bor. Bolalarini menga bemalol berishganidan o'zim ham hayron edim. O'gay nevaralarimni biron marta erkalatib yoki ko'taribmi ko'rmagan edim. Qo'limga olganimda kelin xuddi men moxovman. Bolaga yuqadiganday siltab, kattarog'i yonimga kelsa, jerkib olib ketardi. Hayron qolardim orqasidan qarab. Nozimaxon, bularning qanchalik azobli tuyg'u ekanligini bilmaysiz. Ichim yonib ketar. Ba'zida dunyosidan voz kechib ketkim kelardi-yu, qizlarimni bundan ham battar ahvolda qoldirishni xohlamasdim.
o'gay o'g'lim va xotiniga mayli deb 3 ta bolasini olib qoldim. Boshqa ilojim ham yo'q edi. Ular xotin ikkalasi 2 yilcha Rossiyada yurishdi. Ishonsangiz, shu 2 yil tinchgina yashadim desam ham bo'ladi. Katta qizimdan 2 ta nevarali bo'ldim. Har gal kelishsa, o'z nevaralarimni hidlab, alamli bag'rimga bosaman. To'g'ri, kuyovim, ona, biz bilan yashang deb bir necha bor olib ketmoqchi bo'lardi. Hijolat chekardim. Hayotim davomida o'z uyimdek Nozimalarni uyini nazarda tutyapti. Halovatni haligacha topmadim. Kunlar shu zaylda o'tib, xotin qaytishdi. Boshida yaxshi edi. Bir oy o'tmay yana eski hayot boshlandi. Yana turtkilash, yana kamsitish. Yonimdagi kenja qizimga umuman kun yo'q edi. Uni katta qizimnikiga jo'natdim. O'zimga yer olib dehqonchilik uchun dalaga qochdim. Yonimga 3-qizim Zuhrani ham chaqirtirib olgandim. Ukamning xotini nogironligi uchun unga kun bermay qo'ygan edi. Hech bo'lmasa yeb ichishimga yordami tegayotgandi. Chaqirtirmay men o'lay edi. Ovqat tayyorlab, uyga borib kelib yurardi. Jazirama issiq kunlarning birida Zuhra kasal bo'lib qoldi. Kimga aytishni bilmay kasalxonaga olib bordim. Doktor uni tekshirib ko'rib, menga qizingiz homilador dedi. Voh, yana kimdan? O'gay o'g'limdan ekan. Bunisiga chidolmadim. Endi urushni men boshladim. Senlar odammisanlar? Alloh jazolaringni bersin senlarning va hokazo. Ona bola ikkovimizni ham ko'chaga haydashdi. Tuhmatimiz uchun. Katta qizimnikiga ketdik. Endi boshim garang. Militsiyaga berib sharmandasini chiqaray desam, yana o'zimiz bosh ko'tara olmay qolardik. Qizim, kuyovim maslahatlashib, bolani ham o'zlari bir ilojini ko'rishdi. Hozir qizimnikida yashayman. Qizim kuyovim bilan Rossiyaga borib ishlab kelishadi. Men nevaralarga bosh bo'lib o'tiribman. 2-qizim ham farzandli bo'lib ketdi. Kuyovim pul bergandi. Ona, endi o'zingizga ham qarang deb shunga bozorga kelgandim singlim. Yangam hayotini bo'lmasdan jim tinglagach so'radim. Ha, akamchi, sizlardan xabar olmadilarmi? Men o'sha paytlar bir necha bor uyimiz atrofida yurgan akangizning javobini bergandim. Bilsangiz, akangiz hozirgacha menga taloq bermaganlar. To'g'ri, sovg'a salom bilan yo'lda qizimni ko'rib ketardi. Hatto meni ham so'rab ketarkan. Qizimga qattiq tayinlagandim. Meni hayotimni aslo dadangga ayta ko'rma deb. U ham taqdirga tan berib, o'z hayot yo'lini topib ketdi. Bir paytlar bo'lardiki, akangizning oyoqlariga yiqilgim kelgan. Oriyat o'limdan kuchli ekan. Qaytib kela olmadim. Meni birgina armonim akangizdan kechirmasa ham kechirim so'rash. Bu yuk bilan o'lolmayman. Nozimaxon, qani edi taqdirimni oldindan bilolsam edi. Kundosh bilan ham jon-jon deb yashardim. Yangamga ich-ichimdan achinib ketdim. Bir xato, necha bir xatoni yetaklab kelibdi. Yana biroz suhbatlashib o'tirib, telefon raqamimni berdim. Har ikkovimiz ham hayot yo'limizni davom ettirish uchun xayrlashdik. Bu voqea ro'zg'orning kamgina qiyinchiligini deb ajrashib ketayotgan yoshlarimizga saboq bo'lar degan umiddaman. Bilmayin bosdim tikanni, tortadurman jabrini. Hikoyamiz nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.